Поехали! Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli muxlislar, shaxsiy kanalimga, Pirjanov kanaliga, YouTube'dagi xush kelibsizlar. Bugun sizlar uchun aynan kichiroq video qilishga harakat qildim. Hammalarga rahmat, har bitta video ortidan juda ham ajoyib fikrlar eshitibman, juda ham yaxshi kommentariya bo'lib turibdi. Ushbu kommentariyalar qanaqadir bizga ko'proq kuch, ko'proq mana ishga bo'lgan bir shijoatimizni oshirish ishlayapti, hamma narsa ijobiy holat. Hammalarga juda ham katta rahmat. YouTube kanalimiz sekin-sekin mana 1 yil bo'lib qoldi, chamasi 1 yilga yaqinlashib qoldi. 9 oy bo'ldi, 8 oy bo'ldi. Ancha-ancha o'sib boryapti. Bu, ya'ni bizani emas, sizlarni ham YouTube'ingizlar qadrli muxlislar. Sizlarga muxlisimiz bor ekan, ertaga xudo xolos 100 mingtadan ham oshamiz bu ketishda. Bir narsa uchun sizlar bilan hozir ochiq muloqotga chiqqanman. Yaqinda bir kichik loyiha boshlaymiz. Kichik loyihamiz bu kichik serialcha, mini serial, kichkina mini serialni olmoqchimiz va ushbu serialni sekin sizlar bilan o'rtoqlashmoqchimiz. Birinchi bo'lib serialimiz Instagramga chiqadi, Instagramdan keyin YouTubega chiqadi. Shu uchun kimda kim bilmasa, kimda kim qiziqsa, mana bu Instagram sahifamiz 74 mingtadan oshdi. Ko'z tegmasin. Mana shu Instagram sahifamizga obuna bo'lib, mana shu Instagram sahifadan kuzatib borishingiz mumkin. Undan keyin YouTubega ham joylaymiz uni. Sizlarga qanaqadir ko'proq taklif va muxlislarning taklifidan kelib chiqqan holda, inobatga olgan holda yana ko'proq narsa tayyorlamoqchimiz. Qiziqarli bir videochalar olib, umuman musofir yurtda yurgan barcha o'zbeklarimiz uchun, chetda yurgan o'zbeklarimiz uchun ozgina kayfiyatni ko'tarish uchun bir yangi bir qanaqadir mistik komedik janrda loyihani ishga tushirmoqchimiz. Ushbu loyihani teaserini bir yaqin kunlarda kuzatishingiz mumkin YouTube kanal orqali, Instagram kanal orqali. Xudo xolasa bunga ham ozgina qoldi. Keyin yana bitta yangilik, har bitta videodan keyin kommentariy yozyapsizlar, ya'ni oxirgi videoyimiz nima bo'ldi YouTube'da? Oxirgi videoyimiz "Kto tebe zavod" bo'ldi mana. "Kto tebe zavod"da tagida kommentariyalar soni 102 ta bo'ldi. Mana shu kommentariyalarni o'qiyman va o'sha kommentariyalarga javob beraman. Shuning uchun qanaqadir savollaringiz bo'lsa, bemalol endi videoni tagiga savolni murojaat qilishingiz mumkin. Men o'zim shaxsan sizlarga o'tirib, mana shunaqa onlayn tarzda sizlarga javob beraman. Ko'p savollarimiz o'zi umuman Pirjanov Group haqida gapirib bering, Pirjanov Group haqida gapirib bering. To'g'ri, videoni ko'rgandan keyin, misol uchun bir daqiqalik videoni ko'rgandan keyin, yaxshi chiqdi yoki yomon chiqdi deyish mumkin, lekin uni ortida juda ham ko'p insonlar ish olib boradi. Ya'ni u operator bo'ladi, montajyor bo'ladi. Montajyorimiz bechara, operatorimiz bechara chiroq qo'yadi. Aktyorlarimiz ishini tashlab bitta joyga yig'ilishadi. Syomka bo'ladi, syomkadan keyin uni montaji bo'ladi. Juda ham ish ko'p. Albatta, bir daqiqalik videoni ko'rib, yaxshi chiqdi yoki yomon chiqdi deyish mumkin yoki qachon yengisi deyish mumkin. Har bitta narsani yengilik qilaverish har doim ham ba'zida juda ham qiyin bo'ladi. Chunki avval buni yozib, buni qog'ozga tushirib, keyin buni qanaqa olamiz, nima olamiz, bir kunga hammani yig'ib, o'sha joyga borib, suratga olish bu juda ham bir haqiqatdan bir mashaqqatli mehnat. Bu mehnatni o'zingiz tushungan bo'lsangiz kerak, 6-5 ko'rsatuvda sketchlar juda ham oldin 10 minutdan keyin 15-20 minutga olib chiqdik. Ko'rsatuvni juda ham o'ziga yarasha qiyin taraflari bo'ldi. Lekin biz ijodkorimiz, bizning ishimiz shu. Hozir agar qiyin desam nolgan bo'lamiz. Hammasi buni hammasi umuman yengillik yaratish, kayfiyat ko'tarish bu sizlar uchun aziz muxlislar. Kelajakda yaxshi kommentariyalar yozib, qo'llab-quvvatlasanglar biz shuncha sizlarni bir gapinglardan, sizlarni yuzingizdagi tabassumdan ilhomlanib yanada yangi narsalar yaratishga harakat qilamiz. Kuzatib boringlar, yaqinda yangilik bo'ladi. Kommentariyalarni yozishda to'xtamanglar, like bosinglar va podpiska sonini oshirishimiz kerak. O'rtoqlar, YouTube podpiskasini tezroq 100 mingtaga chiqarishimiz kerak. Chunki 100 mingtaga chiqsak, bu nafaqat bizani mehnat mahsuli, balki umuman barcha umuman guruhimizni mehnat mahsuli deb hisoblayman. Undan keyin yanada yangi loyihalar qilishga ozgina bo'lsa ham kuch bo'ladi bizda. Bizdan yiroqlashmanglar, yaqinda yangiliklar oldinda kutib turibdi. Hammalarga salomatlik tilab qolaman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, hali ko'rishamiz. Rahmat e'tibor uchun. Stop. Bo'ldi.
Bu videoni tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Bizning sahifamizga obuna bo'lishni unutmang. Like qo'ying, kommentariyada o'zingizni fikrlaringizni qoldiring. Qaytgancha, qo'ng'iroqchani bosganingizda yangi video haqida ma'lumotga ega bo'lasiz.